Bugün aka-ukani haqiqiy challenge'iga guvoh bo'lasizlar. Bugun biz Amxor parkidagi eng ekstremal arg'imchoqlar do'konimizda. Chaqiroq, jom chiqing! Kim ko'p arg'imchoqlarda uchish uchun har xil shartlarda bellashamiz. Eng ko'p shartlarda yutgan Ferrari Roma'da katta qatsa qiladi. Videoni ko'rishdan oldin kanalga like va podpiska bosinglar. Voy, birinchi challenge'imizni tirdi otamiz. Anchadan beri tirda otmaganim uchun birinchi o'qim tegmadi, lekin ikkinchi o'qimda aniq nishon urdim. Ko'rdinglarmi turganimni? O'rganish kerak menda. Bu yoqqa kelsa nishonlar o'qim tegsa ham yiqilmadi. Eshitdinglarmi? Eshitdinglarmi? Yo, tegdi, lekin yiqilmadi-yu. Hali zato tegdi. Voy, bu bo'l bunaqa bunaqa balaga. Qaruvchi endi mani qalam. Q0 hozircha birinchi o'q qo'ylaymiz. Nima bo'ldi? Tegmadi. Boshida Zafarga nishonni poylashdan Qur'onni o'qlash qiyinroq bo'ldi. Yetirma yordam beraman. Yo'q, keyin o'qlab otuvdi. Voy, bitta nuqtasini boraman. Qarshi o'q mundoq tegdi, ikkinchisiga tegib o'tdi. Hitman, qarshi. O'qi teganidan keyin kuchoq qattan bir paydo bo'ldi. Q2, qarshi kachalamadi keyin. Qani, hosilligi vasha tez ochib o'rgataman. Unaqa o'ylab o'tirmasdan, bu dushmanni ko'rdinglarmi bunday qilib? Selar temasi. Az bitti tek kısa yutkuzas. Ben de leke iki tepe bitki var. Ben hosar çittirdi işlet mahçıman. Abici içine bağımış öttü değil mi? Yemi yıkıma tur. Bir gel burcu oğlu bağımı. Bunu ben koydum. Hani işle skorum yaptı yok ya Bu şartta Zafer 5 doktan 2 tane nişanla yıktıp galiba kazandı. Palakat, tir açtığım yutkuzamam mı? Endi Zafar tanlagan katokda uchadi. Yo, bunda emas albatta. Bunda. Oho. Mani ko'rsatganlaringiz, birinchi shart yutgan uchun bugun takoy va unaqa kachilib uchamiz. Yes. Yetottimi? Evet, düz gitti. Zor! Haha! Ben bunda yaxshi oldum. İkinci şart, mazasi bir-biriga umuman teskari bo'lgan narsalarni birinchi bo'lib yeyish uchun bo'ladi. Ve bu şartı bajarish uchun bize kerak bo'lgan narsalarni olgani makro supermarketga kirib ketdik. 2 soat qidirib Mos narsa topolmaganimiz uchun xullas bittasi topolmaymiz. Shuncha kandirachimiz Shohruh bizga tanlab beradi. Xohlagan narsangizni oling. Qarochi, o'tgan safar biz lavash yeganimizda men bir narsa olib kelinib edi-da, chili. Mana. Mana shuni banan bilan qo'shib yeyish kerak. Shuni men chizib beraman. Bu shart qanchalik qiyin bo'lishini tushunga ham kirmagan edi. Nima bo'lsa ham bu shartni bajarish kerak. Axir bizani hali vashcha ekstremal katokli kutyapti. Diqqat, oldinda ishda xizni hayron qoldiradigan kadrlar bo'ladi. Tayyor turinglar. Lekin to'g'risi ko'nglim mazam qochishini sezgandi. Ish kerak endi. Mana banan. Mana chili sousi. Hozir mana mana chili sous bilan bananni kim qo'shib yesa Uşu yutgan hisoblanadi. Bu ushbu challenge'imizdan g'olibi bo'lib, eng zo'r katokda uchadi. Men sen gapirmani? Tildan qoldi. Ha. Qo'y, lekin men achuv yo'man. Mesoda suv ham ichmoqmi yo suvsiz, ha? Suvsiz. Ne bo'lgandan keyin suvsiz, ha? Afsuski, Zafar bu gaplari bilan o'zini-o'zi qiynashni bilmagan edi. G'alati ko'rayapti, o'g'il. Qara shunda, anov, marojni muzqaymoqdek qo'yildi. Tak, tayyormisan? 2, 3, yetdi. Miyamizda de nima o'tganini faqat shu bola biladi xolos. Bunaqa chirin mazani yeb ko'rmaganman degan bo'lardim-u, afsuski unaqa emas. Buni ta'mi juda ham rasvo edi. O'rtoqlarimga qo'shmayveray bu narsani banan bilan. Suv umuman ichmaymiz degan odamlarga 1 litr suv ham yetmadi. Ish kerak. Lekin nima bo'lsa ham men bu shartni yutishim kerak edi. O'sha uchun suv bilan bo'lsa ham o'zimni majburlab o'sha narsani yutdim. Ko'rasizlar, Zafar aka. Zafar ham bo'sh kelmasligiga rasa harakat qildi, lekin vidruk zavisat qilib qoldi. O'rtoqlar, men hozir nima bo'ldim? Ha, bu shartni men yutdim. Lekin yutganimdan keyin ham maza qochib qoldi. Juda ham g'alati ta'm va tomog'im achib, ko'zim yoshlanib ketdi. Odamlar orasida bu ahvolda tura olmasligimdan chetga chiqishimga to'g'ri keldi.
oxir amallab nimadir qilib zivachkala chaylab o'zimga kelib oldim va zo'r nastroyda katokka qarab ketdim. Nima bo'lsa ham mayli, zato yutdim. Endi mana siz berdi mazza qilib uchaman. Tivonmanu, lekin ichimdan rasa qo'rqdim, to'g'risi. Menimcha cho'chiganimni sizlar ham sezdinglar. Men bu yerda duola etib katokdan cho'chsam, bolalar super sovrin Ferrari Roma'da katatsi qilish bo'yicha gaplashayotgan ekan. Olarasiz bor qaysi bugun Roma'ni. Xonada o'tirib olamiz. Qo'rquv yo'qotish uchun kamerada atrof sekin syomka qilish boshladim. Babr yordam bermadi. Shohroq syomka qil. Orasida operatorga ham syomka qilishni aytib yubordim. Muhokama qilish kerak emas. Ha ha ha, bu ovozlar mazza qilganimdan. Umuman qo'rqqanimdan emas. Mana akam hozir mazza manalar qatchig'ini yeb olib, o'tdagi eng zo'r mana Anhor Flight parkida mazza qilishmoqdilar. Ey, shunda oddiy narsani yomadim bor-ku. Uchardim mashinada, mazza qilib uchardim. Da, mazza qilib uchardim. Cho'g'roq, siyomga qar. Bo'ldimi, tugadimi? Mashina o'zimada. Rasa vohmalik ko'ringan arg'imcho bir pasda tugab qoldi. Mazza qilib qo'rqishga ham ulgurmadim. Tuzo chagi taki. Albomimiz akayotdilar mana kayf qilib. Qani taassurotlar ko'ringizcha. Energiya ko'paydi, yana 3 kun qoldi. Keftemi. Okey, va maqalar kassin. Bu mana gaplarim emas. Vaqtni yo'qotmasdan uchun chart bajargani Anhordagi eng zo'r maydonga keldi. Bizda 3-chi raund. Bottle flip challenge'ni biz Zafar bilan hozir kuch sinashib ko'ramiz. Birinchi bo'lib mashina jahon kerak. Bitta deb tushganini ko'rdinglar. Yana ikkita imkoniyatingiz bor. Voy. Oxirgi imkoniyatlari. Bitta. Menga ham qolmadi bo'lmoq. Ko'p qolmadi. Okay. Bu xalta o'zi bittasi ketdi. Agar xos tushsa, butiya bo'lib qoladi. Suramasam asal bo'ladi. Men yutdim. Ko'rayotgan ko'rkeladi, men uchaman endi. Pulni zafar to'ling. Okay, yutqizdingiz-a, okay? Ha. O'zingizni qanaqa his qilasiz? Ta'sirotlari bir tiga qimdan. Nastroy zo'r bo'lib, ikkita shartni yutganimga bu katokda ham mazza qilib uchsam kerak deb o'yladim. Lekin aqlimcho men o'ylagandek qiziqarli emas ekan. Bunda juda ham zerikib ketdim, faqat tepaga pastga chiqdik. Mazza qilgan narsam faqat eng baland nuqtadan Anhor parki ko'rganim bo'ldi, xolos. Qalay bo'ldi mana 2 marta kachilar, 3 marta ketma-ketmich. Shunaqa bo'ldi. Mashina oson, zo'r, qiziq, lekin bu uncha zo'r emas ekan, yo'q. 4-chi raund uchun biz zo'zozika qilamiz. Ketdi. Xo'p, biz nonozikimiz 3 marta bo'ladi. Ketdi. Yo, kim 3gacha de, to'g'rimi? 3dan ichida kim ko'proq yutish? Davay, ketdi. 4-chi shart juda ham oddiy va eng mashhur o'yinlardan biri orqali bellashildi. Afsuski, bu safar omadim kelmadi. Ay, qiziq qo'ydi. Valla, endi biz qachonlar uchamiz? To'xta, o'z. Bizga ketdi-da, mayli rozi bo'lasan. Shohruh, nima qilasan syomka qilib, mazza qilib tursa, o'zi sekin suraveramiz. Variant lekin ketaverish kerak. O'zi bizani komanda aka-uka deb bitta akani o'zi bo'g'irsa ham bo'ladi. To'g'rimi? Ukam bo'lmaysanmi? Operator kim bo'ladi? Bu boy uchkalarimizda balani ekan lekin. Mana qaranglar, mashinasiga chiqadi bu. Aka-ukaga podpiska tashlasinmi? Zavod podpiska kropkasini ko'rsatamiz. What hot mana o'zi ketaverish. Men haligacha tushunmadim. Zafar qo'rqqandan baqirdimi yoki zerikkanidan? Lekin mendan ko'p baqirdi. Mana Zafar tushib bo'ldi. Ko'ramizmi Zafar? Bo'ldi. Hop chiqdi. Hop bizani qidirsa kerak, qayerdasizlar? Qaysidan chiqadi? Hop ketdi. Hamma tushdimi? Okay. Zafar chiqdi. Biz uni arg'imchoqdan chiqib qolishda kutib tursak, u yo'qolib qoldi. Yo'qolib qoldi. Tashakkur qilsa bo'lar ekan. Uni shu yerda qolib ketdi. Yo'q qoldimi ichkan? Qarchi rima yechilmay qoldi. Qarchi cho'tdi mashin. Nimadir tishga qizgar yo'q yo'q. Va nihoyat navbat final raundga keldi. Bu shartda biz Anhor parkidagi tabiiy o'tlardan qilingan labirintda kim birinchi chiqishga bellashamiz. Vaqt yo'qotmasdan go! Qarchi labirintga bo'tdan o'tsa bo'ladi chaqa. Bo'ldi. Ushbu raundda mana galim 1, 2, 3 ketdi. To'g'risi men bitta narsani tushunmadim.
Yo, labirint juda ham kichkina. Yo, bizi undan o'tayotgan payt har xil tak yo'llardan foydalanib, o'tlar orasidan chiqib, bir amallab yutdik. To'g'rirog'i yutdim. 21 sekund. Mayutdim. Nechida var ekan? 25. Siz avant teshida o'tdingizmi? Finalda Mazda qilib Ferrari Roma'da kattatsa qilaman deb Mayweather otlandi. To'g'risi juda ham hayajonlandi, chunki dunyodagi eng qimmat mashinalardan bittasi, u oddiy mashina emas, u Ferrari Roma. Yo'q, bu mashina emas, bu ham emas, bu emas. Ta, mana mana shu Ferrari Roma bo'ladi. Mana do'stlar ko'rib turganlar, birinchi o'ringa surprizdagi mashina Ferrari Roma'da hozir kattatsa qilamiz. Kommentariyada izohlaringizni qoldirish unutmanglar. Kanalimizga obuna bo'ling. Bugun kuni mazza qilib o'tkazdim. Ukam bilan juda ham ko'p narsani bellashdim va hayotimda yemagan va boshqa yemaydigan narsalarni yeb ko'rdim. Sizlar esa videoga bitta like bosinglar va obuna bo'linglar. Kamillik rahmat.